Do'stlar, buni qaranglar, qanaqangi go'zal penal, тройка mebellar. Hammasini narxini aka siz obunachilaringizga bir xil qilib beraveraman deyapti. Xohlaganidan olsin, mana shu sondig'imni bonus qilib beraman, xohlasa bitta patinka qo'yadigan ham bonus qilib beraveraman deyapti. Aka, sizni obunachilaringizga vodiy bo'ylab доставка larimiz bepul, boshqa viloyatlarga iloji boricha arzonroq shopir topib beraman deyapti. Andijon shahri, Tolmazor mahallasidan Elmurod aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, aka? Hayteklari ham bor ekan a? Hayteklarimiz ham bor, aka. Qoyil. Do'stlar, 3,5, 3,60 xonalarga chiroyli tushar ekan. Balandligi 2,30, 2,5 ekan, modeliga qarab. Aka tanlab olaversin, arzoni ham bor bu yerda, qimmati ham bor. Hammasini eng past narxida nechi puldan qilib berasiz, aka? 5 700 000 so'mdan qilib beramiz. 5 700 000ga vodiy bo'ylab доставка ichida. Ichida. Bitta sondiq ham qo'shib beryapsiz. Sondiq ham qo'shib beramiz. Qoyil. Manaqa modellar ham 5 700 000 a? Mhm. Gap yo'q. Aka, спальный da nima qilamiz buni? Arzonroq qilib berasizmi? Спальный da 6 200 000 so'm qilib beramiz. Sondiq ham Kam bormi puli. bunga? Bunga ham bonus qilib beramiz sondig'ini. Qoyil. Aka, доставка, установка vodiy bo'ylab qilib berasiz? Qilib beramiz vodiy bo'ylab. Alohida pul so'ralmaydi? Yo'q. Xo'p, do'stlar, ekrandagi nomerlarga telefon qilsanglar, mana Elmurod akam o'zi javob beradi. Telegram, WhatsApplar bor. Musofirdagilar ham bemalol telefon qilaveringlar. So'rasanglar, kataloglar ham tashlab beradi. Aka, коричневый lardan ham desa ham qilib beraveramiz. Qilib beraveramiz. Rangi o'zgarsa, pul o'zgarmaydi deyapti. Xudo xohlasa, bemalol akamga aloqaga chiqa olasizlar. Mana penal, тройка xohlaganinglardan. Videoga bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasiz.